Bonjour, bonjour, ça va Peut-être on sort ensemble Qu que, Quels sont vos projets pour aujourd'hui, pour ce soir assalomu alaykum aziz fransuz tili ixlosmandlari balkim sizlar bilan biron bir yerga borarmiz nima deb o'ylaysizlar hozir esa bu darsda biz sizlar bilan aynan fransuz yoki frankafon dostlarimizga biron bir yerga birga borishni taklif qilishni o'rganib olamiz onsoh ansambli biron bir yerga boramizmi bu bizning darsimizning mavzusi Quand vous l'avez, vous y êtes. Proposer une sortie, un rendez-vous, accepter une sortie, une invitation, annuler ou reporter une sortie, conseiller ou déconseiller un spectacle, exprimer son intérêt. Il y a une grande variété de choses que vous pouvez faire. qilish yoki aksincha anyule yoki g'apoxte uni yo'q qilish yoki boshqa kunga o'tkazish masalan o'sha tadbirni yoki uchrashuvni koseye bu maslahat berish va de konseye aksincha maslahat bermaslik biron bir demak spektaklni va o'zini qiziqishini bildirish mana qancha narsani biz sizlar bilan o'rganib olar ekanmiz Comme toujours, on commence par des questions. albatta birinchi bo'lib biz sizlar bilan savollardan boshlaymiz Quand aimez-vous sortir? siz qachon biron bir yerga chiqishni yoqtirasiz? Le weekend, en semaine, a ya'ni weekendmi yoki hafta mobaynidami endi esa weekendda biron bir yerga borishni azallik va aksincha unchalik qulay emas bo'lgan tomonlarini bildiringchiodatda siz do'stlaringiz bilan qayerga borishni yoqtirasiz aimez vous les parcs sont surtout destinés aux enfants? Est-ce siz uh, parklarni uh, atraksonli parklarni uh, yaxshi ko'rasizmi Ava uh, siz o'ylaysizki uh, ular uh, faqat bolalar uchun debmi yoki yo'qmi demak bu savollarga javob javoblaringizni kutib qolaman endi esa biz lug'at o'rganamiz uh, mana masalan qayerga borishimiz mumkin taklif qilganda, uh, un -bar, un discothèque, cinéma, théâtre.

Euh, ou bien on peut faire une promenade ou bien se promener. Il y a ni qu'organiser des bramberies de bâches pour leur jeter un copacré. une patinoire. Où jeter un, Anne, tu as failli. Il y a ni quand qui qui est, faire une promenade, ça est relax, aillantish, vraiment. On peut aussi faire un pique-nique ou bien pique-niquer. یعنی آچه قواده پیکنیک هم بایشترش مونکن فیغ لا فیت بای رام خلش مونکن فیغ فیغ لنسل جدیم یعشه بلاز لاتو را ما مثلا بازم قل ماغ بای رام قل ماغ مثلا جو فی لا فیت مین بای من یو که مثلا توس لرنگیز چیز مونکن مین جو ماغونه بای رام قل یاب من مثلا تکلیف قل من در جو فی لا فیت جو فوزن Uh, endi uh, fransuzlar uh, un valkantiga borishni afzal ko'rishadi valkan degani bu aslida eski tuski lekin orada qadimgi narsalarni sotadigan uh, unchalik katta bo'lmagan bozorchalar uni ular balkon deyishadi va ko'pincha fransiyada yakshanba kunlari odamlar o'zini cherdaklaridan podvollaridan eski narsalarni chiqarib qadimgi narsalarni chiqarib sotishadi shunchaki va boshqalar kelib aksincha ularni sotib olishadi bu fransuzlarni eng yoqtirgan demak narsalaridan biri endi yana nima qilish mumkin ekan Am bowling, ya'ni bowlingga borish ekspo ekspozitsiyaga borish ya'ni ko'rgazmaga a uh, in avant premye uh, ya'ni bir qanaqadir hmm, spektaklni oldindan borib ko'rish uh, a in ekspozitsiond pfotografiya uh, bu ham ko'rgazma faqat fotografiyalar ko'rgazmasi, séance de cinéma. on peut aller aussi à un restaurant, un musée, à on a toujours là-bas un programme de spectacles. Voilà, et c'est une œuvre ou bien un chef-d'œuvre qu'on met en scène. on peut voir, par exemple, une comédie musicale. Et tout ça, on appelle une sortie. ya'ni biron bir teatrga yoki operaga borganingizda siz albatta spektakl programmasini olishingiz mumkin va bu asar ya'ni yoki shoh asar haqida h haqida o'qishingiz mumkin va musiqaviy komediyaga ham borishingiz mumkin va bu hammasi biron bir yerga chiqish ya'ni ins deb nomlanadi mana esilarda eh, bora yani eh? uh, bu yoyma bozor ya'ni eski tuskularni bozori in inaguratsion bu inauguratsiya uh, demak marosimi in uh, ekspozitsion de... peinture ya'ni uh, rasmlar ekspozitsiyasi spektakli rue, masalan bu yerda ko'chada ham spektakllar uyushtirilishi mumkin. Une une réservation, réserver place. Uh, biron bir uh, joylarga uh, masalan uh, juda ham ko'p talabgorlar bo'ladi borish uchun shuning uchun oldindan rezerv qilish kerakda bu fransuz tilida deyiladi g bu masalan spektaklga yoki hattoki restoran uh, bo'lishi mumkin rejoindre qachonki siz biron bir yerga do'stingiz bilan borishga qaror qilsangiz siz albatta uni u yerda topib olishingiz kerak shunda biz rejoindre g' Uh, masalan men do'stimniga qo'shilib oldim topib oldim je j rejan monami endi biron bir yerga bordingiz masalan spektakl ko'rdingiz lekin sizga u unchalik yoqmadi do'stingiz unga bormoqchi siz esa unga uni maslahat bermaysiz shunda fransuzlarda bu chose a kelkan bo'ladi aksincha boshqa qi, qiziqroq qi, uh, spektaklni taklif qilishingiz mumkin unda siz fransuz tilida o qilishingiz mumkin uh, endi bir xil shunaqa uh, um, spektakllar bo'ladi yoki masalan ko'rgazmalar va hokazo siz juda judayam uni uh, ko'rishga shoshasiz shunda fransuz tilida avoir at yoki et impatient passiyon deyiladi Uh, mana davom ettiramiz bu un pièce de teatri ya'ni teatr pyesasi uh, un skulpturalar uh, mbye bu bizada bilet albatta dako endi biron bir yerga bormoqchi bo'lsangiz siz uh, do'stingizga uchrashuv uh, belgilashingiz mumkin uh, shunda bu donne g'andevu akelkam -ke bo'ladi mana masalan uh, men do'stimga uh, uchrashuv masalan soat yettida uchrashuv belgilayapman desangiz unda je mon ami d endi kimgadir siz maslahat berishingiz mumkin masalan je film mon ami men do'stimga bu kinoni maslahat beraman recommander quelque chose à quelqu'un. Recommander ham shu maslahat bermoq tavsiya qilmoq degan ma'noni ega bu birinchi guruh fe'li men o'ylaymanki siz siz uni osonlikcha tusla olasiz va gapga u bilan gap tuza olasiz endi bir xil holatda biz kimdirni taklif qilishimiz mumkin shunda fransuz tilida bu inviter quelqu'un bo'ladi masalan

Je suis tout à fait d'accord. Je partage cette opinion. Ce n'est pas mon avis. Je ne suis pas tout, euh, du tout d'accord et je ne suis pas sûr que ça dépend. Yani, demag harchal fikringizni harchal tamon lema beldrishingiz mon kon. Demag boo gaplarne kaiter gan holda, bosh demag fikrlanu okimas. Je déteste sortir le vendredi et le samedi. soir. Il Il y a trop de monde partout. vaut mieux sortir en semaine. demak bu ma n birinchi fikr men juma va shanba kunlari kechqurun biron bir yerga borishni yomon ko'raman detest. test chunki judayam ko'p odam bor hammayoqda va shuning uchun undan ko'ra m ya'ni hafta davomida biron bir yerga borgan afzalroq Uh, siz nima deb o'ylaysiz siz ko'proq qaysi vaqt chiqasiz uh, yakshanba kunlarimi shanba kunlarimi yoki hafta uh, davomidami yoki jumadami yo shu fikringizni uh, bildirishga harakat qilingmen do'stlarimni o'zimni o'yimga taklif qilishni afzal ko'raman chunki bu holda biz kamroq pul ishlatamiz On va e, ancha qulayroq o'tiramiz o'yimizda o'z o'yimizdek o'tiramiz nima deb o'ylaysizlar sizlar ham do'stlaringizni chaqirishni afzal ko'rasizlarmi ko'p chaqirasizlarmi do'stlaringizni yoki balkim sizda shunaqa do'stingiz bordir u aksincha o'zini uyiga ko'p chaqirishga qiziqar bilmadim buni albatta yozib keting bu men uchun juda yam qiziq ya'ni uh, ko'rgazma va muzeylarsiz men tura ya'ni men har doim borishga intilaman siz ham shunaqamisiz siz uh, demak uh, muzey va uh, ekspozitsiyalarning tarafdorimisiz uh, unda yaqinda qaysi muzeyga yoki qaysi uh, ekspozitsiyaga bordingiz shu haqida yozing le parc d'attraction c'est bon pour les enfants Et encore, on passe son temps dans les files d'attente, une attraction de 3 minutes. Uh, demak attraksionli parklar bu bolalar uchun undan tashqari uh, ko'proq kutib qolasiz 3 uch minut uchish uchun qancha kutib turasiz degan fikrni bildiribdi uh, bir demak forum ishtirokchisi siz nima deb o'ylaysiz uh, bu uh, haqiqatan shunaqami yoki yo'qmi o'zbekistonni qaysi parklariga borgansiz yoki dunyoni qaysi parklarida bo'lgansiz bu, bu haqida bizlarga albatta yozib keting dako mana bugun biz sizlar bilan biron bir yerga borish mavzusida de, demak so'zlarni o'rgandik savollar va situatsiyalar o'rganib chiqdik men sizlardan albatta izohlarda javoblarni kutib qolaman hozir esa og'ayvog' deb qolaman va yaqinda ko'rishguncha deb qolaman madam zulfiya